ishongan mutaxassis hech ikkilanmasdan o'z ishidan ketib qolishiga asos bo'ladi. Chunki siz unga o'z vaqtida bir kulimsa qilib, unga rahmat so'zini aytmayapsiz. Siz e'tiborsiz rahbarsiz. İşləşmə mahiyyəti nə? Ailəmizni, sevgənlərimizni qollab-quvvatlaş üçün hər gün işləyirik. Lakin biz işxonada ko'p soatlar qolib ketaversak, farzandlarimizga, sevgənlarimizga vaqt ajrata olmasak, yoki bilimimizni oshira olmasak, malaka oshira olmasak, bunga rahbariyat ruxsat bermasa va yana ko'pgina men sanab o'tmagan sabablar ishongan mutaxassis hech ikkilanmasdan o'z ishidan ketib qolishiga asos bo'ladi. Chunki siz uni o'sha ish samaradorligini ko'rmayapsiz. Uni rag'batlantirmayapsiz. Yoki bo'lmasam, unga o'z vaqtida bir kulimsa qilib, unga rahmat so'zini aytmayapsiz. Siz e'tiborsiz rahbarsiz. Shuni anglab yetishimiz kerakki, har doim ham pul asos bo'la olmaydi. Xodimlar bir-biri bilan emin erkin muloqot qila oladigan. Demak, o'sha jamoani tuzgandan keyin o'sha jamoa biron bir joylarga borib, birga dam ola oladigan. Bir-birlarini taniy oladigan. Va vaqti kelganda ish juda ham ko'payib ketganda bir-birlarini ishlarini navbatma-navbat qila oladigan sharoitni siz yaratib berishingiz kerak. Ma'lum bir foizda o'sha korxonada erkinlik bo'lish kerak va ishonch bo'lish kerak. Agar ishonch, erkinlik va hurmat bo'lsa, hech qaysi xodim sizni korxonangizni tark etmaydi. Bu kabi vaziyatlarni oldini olish haqidagi video roliklarimizni ko'rish uchun bizning video roliklarimizni muntazam ravishda kuzatib boring. Jobo.uz Telegram, Instagram va YouTube kanallariga a'zo bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.